Damazni yanada komfort qilishda davom etamiz. Стеклоподъёмник da knopkalariga ruchka kelgan. Shopir tarafdagi ikkita knopka tushadi, passajir tomonga bir dona knopka tushadi. Juda ko'pchilik 200 ming, 250 ming sotyapti deb eshitdik. Bizda 170 ming so'm komplekti. Keyin Captiva usulini qilingan amortizator bor. Oldiga Lacetti, orqa Captiva. O'ta yumshoq bo'lib qoladi. To'rtta 800 ming so'm. Malibu barimiz беспроводный зарядник va скорочаgi bor. 450 ming so'm, oddiysi 210 ming so'm. Zinamiz ikkita komplekti 350 ming so'm. Har xil fasonlari bor. Стеклоподъёмник knopkalari bilan komplekt ikkita taraf 300 ming so'm. Motorni шумка si 80 ming so'm. Поворотник 3 xil birga ham, Damas 2 ga ham bor, 120 ming so'm. Автоподсос 95 ming so'm. RS облицовка miz 180 ming so'm. Evakor polunamiz sifati zo'r. Laboniki 110 ming so'm, Damas 2 qator 175 ming so'm, Damas 3 qator komplekti 230 ming so'm. Qolgan hamma mashina bor 170 ming so'mdan. Mahsulotlarimiz kimga kerak bo'lsa, shu raqamlarga murojaat qilinglar. 12 viloyatga доставка miz mavjud. Bizga obuna bo'lib, layk bosishni unutmang. Bu videoni Damazi bor tanishlaringizga yuborib qo'ying.